Akalarim, "Поле чудес" ko'rgansizlar-ku hammanglar, to'g'rimi? Har juma bo'ladi. Rossiyani O't kanalida, birinchi kanalda. O'shanda haligi harflarni topganda bilasizlarmi nima deydi? "Есть такой буква" deydi-yu. Mana, akalarim. Mana buni ko'ringlar. Voy, блин. Mana bularini qaranglar, nima qilganini. Bu onangni emmagur xitoyliklar boru yirtib yuboryapti, o'zi ham boru. Va uni ichida bir narsasi bormi bular? Mana bularni qaranglar. Ichidan bir narsa chiqib turadi-da buni boru. O'zi anavi yoriladi-yu, nima oti, chaqmoq. Xuddi shunaqa ishlanganda. Haqiqatdan anaqa ko'rsanglar bundoqchi, вообще zo'r ishlanganda, короче, boru. Yozuvlarini ham qaranglar. Вообще скромный yozib qo'yganda. Короче, bu rangi ham zo'r ekan, terrakot deyiladi bu rang. Chempion rang lekin. Hozir mana shu rang trendda, bilsanglar. Kimga kerak bo'lsa kelaverasizlar. Mana bu oppog'i ham bor mana. Короче, akalarim, haqiqatdan sifat molni bilasizlar, biz qanaqa mol sotishimizni o'zinglar. Narxlari ham законный. Kelaverasizlar, aka. Sizlar gruppadan keldim desanglar bo'ldi. Чётко чётко narxlarni qilib beraman o'zim. Xudo xohlasa. Главный kelib tursanglar bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin. Hamma manzilimizni bilasizlar. Abu Saxiy Center 2-etaj B20 Fiorenti Milano do'koni. Salomat bo'linglar.